Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum azizlarim. Sizlar bilan yana didorni nasib etgan Allohimga hamd va sanolar bo'lsin. Tansihlikda, omonlikda, to'kin sochin kunlarda uchrashib turganimizdan g'oyat mamnunman. Siz azizlar uchun ijodiy guruhimiz tomonidan tayyorlangan bugungi novella barchaga ibrat bo'lgulik. Eshitganmisiz? Yo'qmi? Xalqimizda yomon yomg'ir loy bo'lmas, o'g'ri aslo boy bo'lmas degan naql bor. Chindan-da to'g'ri yo'l turib, egri yo'l bilan oson rizq topishni o'ylaganlar aslo boy bo'lmaydi. Boy bo'lmagani ham mayli. Har kuni xavotirda. O'g'irlaganim oshkor bo'lmadimikin? Qo'lga tushib qolmasmikinman degan xavotirning o'zi ham ularni yeb ado qiladi. Azizlar, nega o'g'irlik haqida gap boshlaganimga hayron bo'layotgandirsiz? Bu bejiz emas, albatta. Ijodiy guruhimiz tayyorlagan novella aynan o'g'ri yigit hayoti haqida. Xo'sh, o'sha o'g'ri yigit nega bu yo'lga kirgan? U bu yo'ldan qaytadimi? Balki u muqarrar jazo tufayli bu ishni tashlar. Ehtimol boshqa bir mo'jiza uning yaxshilik sari yuz tutishiga sabab bo'lar. Yaxshisi novellani tomosha qiling. Xulosalaringiz, taassurotlaringiz haqida novelladan so'ng albatta fikr almashamiz. Marhamat. Sekin. Ancha yaxshimi soyjon? Ehtiyot bo'ling. Yaxshimisiz aka? Rahmat. Hech qachon og'rimayapti moy. Ancha yaxshiman. Avvalgidan ancha yaxshiman. Ozgina bor. Ovqatlar deylamsizlar? Ha, biz yeganmiz. O'zingiz yuring aka. Keling oyijon, ozgina o'tiring. Oyim hamma dorilari bormi? Ha, bor. Lekin bittasi tugagan. Haligi eng qimmatlari bor-ku. Xavotirim olib kelib beraman dedim. Abijon, bolam. Singlingni shartnoma puli esingdami? Meni operatsiya bilan bo'lib to'lolmaganding. Esimdan chiqib qoldi, oyi. Yarmini to'lagan deganlar bor. Ha? Yarmini to'lagandik. Yarmi qolgan. Shuni sentyabrgacha to'lamasak, o'qishga qo'ymasak aka. O'ylama. Birinchi oyimni dorilarini olib kelib beray. Keyin senga navbat, xo'p? Xo'p aka. Bitta yaxshi ish mo'ljallab yuribman. Agar o'sha ish qilsam, hammasi joyiga tushib ketadi. Oyim dorilarini ham olib kelamiz. Shartnomangni ham to'laymiz. Seni ham qiynab yubordi, ga bolam. Nimaga bunaqa deysiz, soyi? Asli uchun ishlamasam kim uchun ishlayman? Baraka top. Lobar, hamma narsalarni yig'ishtirib ol. Xo'p, bo'ladi. Oyimni o'zim xonalarga olib chiqib qo'yaman. Xo'p, aka. Turing. Bering qo'lingizni. Yuni. Yaxshimi so'zi? O'g'lim, dadang kecha uzum olib kelgan ekanlar. Yeyib olgin. Quvvatga kirishing kerak. Rahmat o'zim, mehribon ayjon. Xaliroq yerman. Tez-tez ovqat yeb turishing kerak. Og'ir operatsiyani boshdan kechirding. Kam quvvatsan. Oya, baribir o'zimiz uyimizga yetmaydi-da. To'g'ri bo'lam. Bilasizmi nima?
Uyga kelganimdan keyin o'zim soppa-sog'day his qilyapman. Xudoga shukr. Sog'ayganing rost bo'lsin. Sen operatsiyadan chiqquningcha o'lib qolay dedim, bolam. O'zim mehribon ayjon. Mayli, o'ylamang. Yaxshiman-ku. Dadam qayerga ketdilar ayjon? Ishga ketdilar. O'zing qarab turarsan deb ketdilar. Hoy, qarab turmasangiz ham bo'laveradi. Ishingizni qilavering, mendan xavotir olmang. Mayli. Nima yegin kelyapti? Nima ovqat pishirib bering? Menga farqi yo'q, hoy. Doktor xohlagan narsasini yesin dedi. Et nima qilib bering? Har galgidek, manti yegim kelyapti. Xo'p, yurmasan. Xonangga yotqizib qo'y. Kim mantini boshlamadi? Kim? Tura qol bolam. Ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'l bolam. Qo'ydan ketdik yuru. Ehtiyot bo'l. Ko'zim jahlandi. Sekin. Odatda men ovga kunduzi chiqaman. Qulay tomoni ko'p. Birinchidan, kunduz kuni shaharliklarning hammasi ishda bo'ladi. Ayni peshin paytlari ko'p qavatli uylar oldida odam tugul pashsha ham bo'lmaydi. Keyin aksariyat kasbdoshlarim kechasi ishlagani uchun kunduzi odamlarning hushyorligi yo'qoladi. Shuning uchun ham hamkasblarimga zid ravishda kunduz ishlaydi. Hali biror marta ishim xom bo'lmagan. Bolam. Oh. Asal choy qilib beraymi? Yo'q, hech kim kelmayapti. İçsen yaxşı bulardı. Hamma quvvat bo'ladi bolam. Bilmasam, nimagadir hech kim kelmayapti, oyi. Ehtiyot bo'l. Kel. Yuraq. Ehtiyot. Kel o'tir. Dada aytdilar. To'xtovsiz narsa yeb turishing kerak ekan. Quvvat bo'lar ekan. Agar yemasang, men dadangdan gap eshitaman, bolam. Tushunarli oyi. Yeyapti deb qo'ya qoling. Tinimsiz yeyapti deng. Bolam, yolg'on gapirolmayman. Qo'yma tista ona. Biror nima yirman haliroq. Kecha bitta dorini dadang topolmadilar. Hech qaysi dorixonada yo'q ekan. Sen yotib turgin. Men shunday dorixonalarni aylanib kelay, xo'p? Xo'p, tez kelaman. Xo'p oyi, xo'p. Bu uyning qaysi podezi, qaysi qavati va qaysi xonadonga kirishni yaxshi bilaman. Chunki qay xonadonda kim yashashi, shart-sharoiti, foyda zarari bularni hammasini o'rgandim. Hatto tashqi eshikdagi kod raqamini ham. Lekin baribir o'ta ehtiyotkorlik bilan ish ko'raman. Bo'lmasa hamma ish chappasiga ketishi mumkin. O'zi meni oldin qo'ydan bor. Ish vaqtida xotirjamlik. Chunki ish vaqtida xotirjamlik xatolar eshigini yopadi. Eng birinchi xotirjam bo'lishim kerak. Bu uyni naqd bir oy o'rgandim. Bu boyvachchalar yashaydigan do'm.
Ayniqsa men bugun kiradigan uy katta-katta do'konlari bor odamning uyi. Boyligi o'ziga yarasha. Yana meni hisob-kitobim bo'yicha hozir uyda hech kim yo'q. Hammasi do'konlariga chiqib ketgan. Shuning uchun sekingina uyga kirib olaman va bemalol harakatlansam bo'ladi. Ana qo'lga tushdim. Endi nima qilaman? Nima deyman? Bu yigit ham onamdek kasal ekan-ku. Biror tashkilotdan keldim desammikin? Obbo. Tashkilot xodimi mana shunaqa ahvolda keladimi? Qulflangan eshikni ochib kirmaydi-ku. Eshik ochiq ekan desamman. Kiyimlarim bir ahvol, qo'lqopga nima bor? Yaxshisi nima bo'lsa bo'ldi tan olaman. Assalomu alaykum aka. Sizni menga Xudoning o'zi yetkazdi. Iltimos aka, meni ozgina o'tkazib qo'ying. Ko'zim oldi tinib ketyapti. Oyjon? Akam shaftol olib kelgan ekanlar. Yeb olasizmi? Mayli. Baraka topsin aka. Juda ham shirin ekan. Rahmat qizim. Ol o'zing ham ye. Oyjon. Akam biram yaxshilaya, biz uchun tinimsiz ishlaydilar. Ko'sti emas. Xudoyim bolamni o'z panohida asrasin. Iloyim, puli yaxshi, o'zi osoyish chiqsin akamga. Bilasmi, rosa ham akamga ichim achiydi-da. Kun issiqmi, sovuqmi, qiynalib, mardikor bozorda turib, ishlab, bizni boqyaptilar. Biz shunaqa issiq kunda uyda o'tirishga ham qiynaldik. Akam esa ko'chada issiqda ishlab keldilar. Men shuni doim o'ylayman, qizim. Har kuni Xudoga tavakkal qilib chiqib ketadi. Tag'in ham baxtimizga akangga ish chiqib turibdi. Bechora bolam. Men operatsiyamga ham, dorilarimga ham hammasiga pul topdi. Baraka topsin. Endi seni o'qishingga ham pul topaman deb ketdilar-yu. Iloyim akamga, Xudoyim yaxshi, oson ish buyursin. Aytganing kelsin. Yaxshi ish topib qo'yganman dedi-ku kecha. Iloyim o'xshasin. Bilasmi ayjon, bugun yaxshi ovqat qilmoqchiman. Sizga ham kuch bo'ladi, akam ham shirin ovqat yedilar.
Unda osh qilib qo'ya qol qizim. Akang yaxshi ko'radi. Oshmi? Haligi qancha suv solishni bilmayman-da oyijon. Oshim bo'sh bo'lib qolsa-chi? Meni oshxonaga yetaklab borsang, o'zim senga o'rgatib turaman. Xo'p, unda osh qilaman. Oling shaftolizni. Rahmat. Rahmat aka. Hayolimda hozir o'zimdan ketib qoladigandek tuyuldi. Suv olib beraymi? Yo'q demasdim. Hozir topib kel. Ma, ichib ol. Rahmat. Rahmat. Savobga qoldingiz aka. Arzimaydi. Shu yerda bir pas o'tiring aka. Nimaga? O'tirishga kelmaganman bu yoqqa. O'zim ham shuni aytmoqchi edim. Doktormisiz desam, doktorga o'xshamaysiz. Kimga o'xshayman? Bilmasam. Bilmasang yaxshi. Xirurgman. Shu bitta operatsiyani amalga oshirishga keldim. Shunaqa deng. Men xalaqit berdim, to'g'rimi? Bemalol. Operatsiyangiz davom ettiravering aka. Men sizni ko'rmadim. Uxlayotganimda kirib chiqqan bo'la qolasiz. Qanaqa qilib uyg'osan-u? Men indamay uxlayman aka. Siz operatsiyangizni amalga oshirasiz. Kelishdingmi? Sen g'alatiroq emasmisan? Yaqinda operatsiya bo'lganman aka. Quvvatim yo'q. Bu yuragingdanmi? Ha. Sen ko'proq yurishing kerak. Ostanam doktormisiz deyman-a? Bitta dori, nahot hech qayerda bo'lmasa. O'g'lim ahvoli yaxshimi-ki? Endi shifoxonadan chiqqan bolamni yolg'iz tashlab chiqdim. Lekin bu dorini kechqurun ichmasa bo'lmaydi de. Alo, ya. Bolam, yaxshimisan? Dorini topolmayapman. Hoy jon, o'g'ri bo'lmang. Dadam topib kelarlar. Bolam, shu dorini kirib topolmagan 2-3 dorixona qolgandi. O'sha yerga kirib chiqib, keyin uyga boraman. Qorni ochmadimi, bolam? Yo'q, oy, ochmasman. Hozir yana 1-2 dorixonaga kiring, keyin uyga boraman. Bo'pti. Xo'p, oy, xavotir olmang, men yaxshiman. Xo'p. Aka, o'tiravering. Oyim dorini topolmabdilar. Aka, agar rostdan ham operatsiyasi qilmasangiz, mana vannaga borib kela qoling. Iltimos akajon. Yo'q. Tura qolsin aka. Hech kim tegmasin. Ay. Aka. Sal sekinroq yuring. Operatsiyadan keyin holim yo'q. Qaltirashimni qarang.
Shunaqa bo'ladi. Operatsiyadan keyin holsiz bo'lib qoladi odam. Lekin odam o'lgisi kelmas ekan. Meni ham o'lgim kelmaydi. Bitta operatsiyadan keyin o'lib ketursangiz, ko'ning to'q bo'lsin. Xo'p. Odam xotir oladi. Atiga endi 20 yoshga kirdim, aka. Ishonasizmi? Hali bironta ham qizni qo'lini ushlamaganman. Obbo. Yani mi ol? Kızmış. Gör. Sekir ağa ki. Çok ağır sen. Sekin. Şaşmazdın. Yakışı mı soyacaksın? Anca yürüp kaldım karı. Hala bundan hem yakışı bulup gidersin. Yakında çok kalıp git ama. O da halesi. Çerçeviz mi? Burası oturayım. Yakşı mısınız? Yakşı mı? Bugün anca yakşı mı? Kara. Havayam yakşı. Bir de doğru koyayım. O şu doğru olsak, hemen yakşı olup gitti. Yani hem güzel olup gitti soyacan. Aken, keçki op kese gerek şu doğrunu yiyem. O da halis olup geledi. Yok ki, akim ya telefon kılıp isleteyim mi? Mayla, şimdi isletsen yakışı buladı. Anca işleri bitip koyayım dura. İş kılıp bugün işi on giden kesin akayını. Men ham shuni o'ylayapman. Oyjon javob bermadilar. Charchadingiz-a oyjon? Mayli, ozgina charchadim. Ha, yuring uyga chiqamiz. Mayli. Uyga chiqib, akamga yana qo'ng'iroq qilaman. Ish bilan bo'lib ko'rmay qoldilar shekilli. Shu suv iliq qilib ochib bering. Faqat ketib qolmang, shu yerda bo'lib turing, iltimos. Tushunmadim. Endi sen cho'miltirib ham qo'yishim kerakmi? Aka, sizni menga xudoning o'zi yubordi. Faqat yo'q demen. 2 haftadan beri shifoxonadaman. Bijiqib ketdim. Sochim yog'ini qarang. Oyimga aytsam, bar ruxsat bermaydi. Shunga biron kimni yordamsiz. Boshim bar yuvolmayman. Iltimos, yordam beroring. Qiziq ekansan-u. O'z zo'rga yurgan bo'lsang, boshingni yuvib nima qilasan? Aka siz ham meni o'rnimda issiqda 2 hafta ukolib yotganingizda bilardingiz. O'zimni o'rganib ketyapman aka. Yo'q demang iltimos. Xo'pda bo'lmasa boshingni yuvib qo'yaman. Lekin badaningga suv tegishi mumkin emas. Buyragingni operatsiya bo'lgansan. Na qilib ham yuvib bo'lmaydi. Suyanib tur shunga hozir. Stul topib keraman. Xo'p aka. Aka. Shunga o'tir. Sizni ham o'g'ira qildim, ha? O'g'ira qilasan-da. Qo'yadan bu yo'q. Az. Hozir, hozir. Bo'ldimi? Joylashdimi? Boshingnik. Suv iliqroq qilib ochib berasiz, xo'p? Hay. Aka, rahmat.
سوچ کرده. آیا داشت شکاف دارید؟ باب، اون دا چون میلگنی که دیگه آدم سوچو لرن آلیب کرده میدیم؟ کچرین اگر Alo, dadasi, Abdullohga yetilgan dorini qidirgan chiqqandim. Ko'p aptekalarni qaradim, dorixonalarni, lekin birontasida yo'q ekan. Nima qilay? O'zim ishdan chiqqanimda dorixonalarni qarab ko'ram. Xo'p, mayli, unda men uyga ketdim. Kelib-kelib seni xonangga kirganimni qara. Boshqa xonaga kirsam bo'larkan, qo'lingdan hech narsa kelmasdi. Aytdim aka, Xudoning o'zi sizni menga yetkazdi. Mana poklanishimga yordam berdiz. Ay, sassiz qaroq aka. Mana mashinaga o'tkizsangiz bo'ladi. Bellarim og'rib ketdi. Mana yuvinishimga yordam berdingiz. Rahmat. Endi bemalol operatsiyasi qilsangiz bo'ladi. Atrofga yaxshilab qarang. Operatsiyaga arzigulik bu narsa chiqib qolar. Men ungacha dam olib olaman. Qo'ysin-chi. O'zing aytding-ku. Bugungi operatsiyam sen bo'lding. Aka, men niyatimga yetdim. Siz ham niyatingizga yeting deyman-da. Siz jarroh emas, sartarosh bo'lsangiz bo'lar ekan aka. Sochchi zo'r yuvar ekan sizlarga. Sen ham menga o'xshab, umiding chippakka chiqib bitta kasallik boshini yuvchi. Ko'raman alamdan qanaqa yuvar ekansan. Ish qilib, oshim shirin chiqsin dojon. Akam xursand bo'lsinlar. Yaxshi chiqadi qizim. Qo'ling shirin-ku. Oyi. Siz operatsiyaga olib kirib ketishganda akamni birinchi marta tushkun, chorasiz ahvolda ko'rdim. Nega? Bizga operatsiyani 2 soat davom etadi deyishgandi. Lekin sizniki cho'zilib ketib, 3 soatda ham chiqmadingiz. Shunda akamni chorasiz, bechora holda ko'rdim. Ko'rib ezilib ketdim oyi. Boshqa hech ham akamni bunaqa ahvolda ko'rishni xohlamayman. Oyijon, iltimos boshqa kasal bo'lmang. Xo'p. Akang qo'rqib ketganda qizim. Men ham qo'rqdim. Oyi, akamga telefon qilib dorilaringizni eslatsammikan? Qo'y qizim, bezovta qilma. O'zi ishdan bo'shab qo'ng'iroq qiladi. Ha, yoki SMS yozsammikan? Qizim, u band. Kech chalg'itmaylik. Xo'p bo'ladi oyijon. Undan ko'ra tezroq sabzilaringni arch. Oshni boshlaymiz. Xo'p bo'ladi. Aka, sochim ham qurib qoldi. Shu tarona berib yuboring, shu yoqda edi. Taron, nima qilasan? Sochingga kim qarardi? Rahmat sizga. O'g'lim, kutib qolmadingmi? Yaqin joydagi aptekalar qaradim, dori. Dori yo'q ekan. Assalomu alaykum, oya. Va alaykum assalom. Assalom. Va alaykum assalom. Keldingizmi? Keldim. Eshik ochiq qoldi, Abdulla. O'rtog'im kelishini sezgan ekansiz. Siz ketishingiz bilan u keldi.
O'zim aylanib ketyapsizdan. O'g'limni yo'qlab kelibsiz-da. Sizni tanimayroq turib, men oldin ko'rmagan ekanman. Otingiz nima? Ismi O'g'ri. Hazillashdim oya. Laqab O'g'ri. Ha. Tushunarli. Bu ishonchi o'g'irlashga usta. Ismingiz ayting. Oyim siz bilan tanishmoqchi. Obid. Yaxshi, tanishganimdan xursandman. Oya, bilasizmi? Siz kelgunizcha Obid aka meni boshim yuvib qo'ydilar. Voy, baraka toping. Rahmat. Mehmonxonaga chiqinglar, choy poy ichamiz. Yura qolinglar. Hozir. Oyjon, issiqqina choy olib keldim. Keling. Choy iching. Rahmat qizim. Ichasmi yana? Bo'ldi. Oyjon, doktor akamga oyiz ancha yaxshi bo'lyaptilar, faqat tez-tez ovqatlanib tursinlar debdi. Endi har ikki soatda ovqat yeyishingiz kerak. Oyi, akamga bugun yaxshi ish chiqarmikan. Birinchi o'rinda sizni dorilaringiz olib kelishlari kerak. Keyin meni o'qishimga ham pul to'lash kerak. Xudodan so'rab turaylik. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'zi qo'llasin. Qizim. Ke. Akangni birgalikda duo qilamiz. Onalarning duosini Alloh eshitib turadi. Ona bilan Allohning o'rtasida hech qanaqa ko'prik bo'lmasa ekan, duolari to'g'ridan to'g'ri tegar ekan. Ilohim. Akangni ishlar yurishib ketsin. Tuproq olsa oltin bo'lsin. Oltin bosh omon bo'lsin. Seni meni baxtimizga sog' bo'lib Alloh g'oyibidan berib ishlar yurishib ketsin. Aytganingiz kelsin oyijon. Qani. Olinglar. Rahmat. O'g'lim, ol. Ob o'tiringlar. Sizlar o'tirib turinglar, men hozir osh ko'rinayman, xo'p? Aka, nonni ushating qani. Yo'q, bo'ldi, ketaman. Oyi, moshini yemasdan keta olmaysiz endi. Ketmasam bo'lmaydi. Yo'q, adashasiz. Oyim qo'ymaydilar, ketkizmaydilar. Nimani bo'lyapti o'zi? Operatsiyani mehmondorchilikka aylantirdingmi? Operatsiyani unuting, aka. Men oyimga sizni do'stim dedim. Qolaversa, onalarni aldab bo'lmaydi. Mani do'stim siz. Onamga esa o'g'il bo'ldi, aka. Onalar bolalarni sizga o'xshab xirurg bo'lishini xayolida ham tasavvur qilisha olmaydi. Ularning tasavvurida biz eng yaxshi farzandmiz. Shuning uchun operatsiyalarni ham ikkalamiz unutamiz. Kelishdikmi? Bu ish qayta qilgan va gapirib yuziga solgan nomard. Kelishdikmi? Aytmoqchi. Kasal bo'lishimdan oldin bitta do'konimizdan ta'mirlashga topshirgan edim. Kecha dadam aytdilar, do'kon yurg'izishga tayyor bo'lib qopti. Men dadamga aytaman. O'sha do'kon yurg'izishi sizga topshiramiz. Rozimisiz? Menga qanday ishonmoqchisan? Aka, aytdim-ku sizga. Siz meni do'stimsiz. Do'st do'stga xiyonat qilmaydi. Ko'rinib turibdi. Xolaversa, siz aslida yomon odam emassiz. Yomon odam bo'lganingizda bugun menga yordam bermagan bo'lardingiz. Bo'lmasam, gap shu.
kechgacha mehmonimiz bo'lasiz. Keyin dadam keladi. Dadamga aytaman. Do'konni sizga topshiramiz. Boshida xavotir olmang, o'zim o'rgataman sizga. Shu bilan do'kon ishini yaxshilab o'rganib, do'konni o'zingiz yurg'izasiz. Rahmat. Senga so'z beraman. Hech qachon xiyonat qilmayman. Bilaman aka, bilaman. Endi xotirjam bo'ling. Qani, nonni ushating. U bu narsani oling. Mana qadirdonlarim, har birimizni mulohazaga, fikrlashga chorlaydigan, yaxshilik qilishga undaydigan yana bir ibratli novellani birgalikda tomosha qilib bo'ldik. Guvohi bo'lganingizdek, o'g'rilikning oxiri voy. Qing'ir ishning qiyig'i 40 yildan keyin ham chiqadi deb bekorga aytmagan xalqimiz. Novellamiz qahramoni Davron ham oxiri qo'lga tushdi. Xayriyatki, u oqil va saxovatli yigit umidning qarmog'iga ilindi. Umid kabi aqli raso, iymonli yigitlarimiz tufayli yomonlar yaxshilik tomon, egrilar to'g'rilik tomon yuz buradi. Bir insonni yomon yo'ldan yaxshi yo'lga qaytarish ham aslida juda savobli amal. Xudoim har birimizni ana shunday savobli ishlar qiluvchi bandalardan qilsin. Biz bobolar, buvlar esa yosh avlodga yaxshilik va savobli ishlar haqida ko'p-ko'p aytib bermog'imiz, ularni komil inson qilib tarbiyalashda o'z xizmatimizni ayamasligimiz shart. Azizlar, yaxshiliklar, yaxshi amallar hammamizning hamrohimiz bo'lsin. Omon bo'ling.